Bozoridan sizlarga Matiz Best 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalar sariqdan qaytgan. Salon holatlari, chexol polilari bor. Ko'rishlar mumkin mana. Telefon nomerlari 195 200 02 02. Bemalol telefon qilaverasizlar. Keyingisi qaysi aka? Spark 2015. Narxi, telefon nomerlari ham turibdi. Mashinamiz motor holatlari. Chexol polilari bor. Kraskalar qanaqa aka buni? Toza. Kraskasi toza. Telefon nomeri ikkovsi ham o'zizniki. Shu nomer shu. Buni ham nomeri o'sha 95 200 02 02. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 5200 kam bor. Ularga oppoq Matiz yillar 2003. 2003 motorlari. Salon holatlarini ko'ramiz. Chexol polilari bor. Parkimiz 2013. Telefon nomerimiz 88 336 66 60. Bunisi 2012. Telefon nomeri. O'sha qilaverasizlar. Salon holatlari buni. Chexol polilari bor. Mashina o'ta go'zal qilib qo'yilgan. Olasiz, minasiz. Sizlarga mana qalbimga oppoq 07 solib qo'ydim. 07-miz 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Temir balonlar bor. Salon holatlari. Kraska ham shu qanotida bor ekan. Осень на проспектах и серебристый лунный свет, но даже в холоде ночей ты остаешься. Motor hadovi yaxshi aka? Ha, to'la. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz. 93lik 93lik 298 298 26 26 77 77. Qancha qilib berasiz aka? 27 ga. 27 ga qilib berar ekan. Men telefon qilishlarim mumkin. Sizlarga Matiz avtomobil korobkasidan tortib qo'ydim. Kraskalar toza. Kraskalar 240 ming yurgan. Poli chexollar bor. To'rtta yumshoq balonda. Temir balonlari bor. Kraskamiz toza. Salonlari mana talapalar kiydirib qo'yilgan, mashinaga mehr berib qo'yilgan. Olasiz, minasiz. 2012-yilda ishlab qo'yilgan Matiz. Miximizni ko'rsataman. Chexol polilar bor. Yurganimiz 2900. Yumshoq balonlarda. Telefon nomerlari necha aka? 93lik 93lik 418 418 82 82 82 82. Qancha qilib berasiz ikkovsini? Buni 24 kami bor. 2400 kami bor. Bu yo'nisi? Buni 3,5 ming kami bor. 3,5 ming kami qilib berishadi. Men aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Mashinamiz propanda. Salomatlar, chexol poliylari bor. Mashinamiz temir balon magnitofonlari turibdi. Yillar 12. Kraskalar shu to'rtta detalida bor ekan. Bunimiz bu ham Mikis, bu ham propanda. Yili necha aka buni? 11. Metanmi bu? Bo'ldi. 2011. 2400 yurgan. Chexol poliylari bor. Mashinamiz gidrovlikasi. Buni ham gazlari bor. Bunimiz Best. Yo'q, propanda. Propan bo'ladimi shu? Mashinamiz chexol poli berilgan. 3300 yurgan. Mashinamiz. Kirasi qanaqa aka buni? Chekadagini. Best. Ikkita detal. Ikkita detalda bor. Telefon nomerini aytib yuborasiz. 94 94 992 992 1001. 1001. Qancha qilib berasiz aka ikkovsini? 2400 ga beraman. 2400. 23 ga beraman. 23 buchi? Buni 24 ga. 24. Arendagi bo'ladi. Chiroyli mashinalardan sizga iloji boricha harakat qilyapman. Mes mashinamiz. Buni kraskasi so'ralmaydi. Mashinamiz salonlar, ko'rishlar, chexol poliylari bor. Mashinamiz 3700 yurgan. Mashinamiz qanday bo'lsa o'sha holda turibdi. Yumshoq sidinalarda. Yon holatlarni ko'rishlar mumkin. Telefon nomeringiz nechilik aka? 91lik. 91lik. 616 616 8003. 8003. Men aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Qancha qilib berasiz aka? 7,5 ming deyapman, kamini beraman. 7,5 ming kami bor ekan. Aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Koreyskiy labo topib qo'ydim. Ukalar qoqilgan. Mashina to'la qo'shilgan. Mashinamiz koreyskiy bo'ladi. O'ta baquvvat mashina bo'ladi. Bugun biladi. Mana holatlarni ko'rishlar. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz. Telefon nomeringiz 94 94 640 640 81 81 89. Bo'lishini qancha qilib berasiz aka? 4,5. Motor haydovida anaqasi yo'q. Motorlar zo'r. Zo'r. 2018-yilda ishlab chiqarilgan Lavo'miz samasval qilingan, ko'rishlar mumkin mana. Mashinamiz ayni moment hozir sotiladi. Jinslar deb qo'yasizlar. Mashinamizda ko'rishlar mumkin. Qancha qilib berasiz aka bo'lish? 5,5 ming. 5,5 ming. Telefon nomeri aytib yuborasiz. 94 94 064 0214. 0214. Aloqaga chiqsak bo'ladi. 2003-yilda ishlab chiqarilgan Pico avtomobilimiz. Akalar eshikni ochib oling. Mashinam chexol poliylari bor. Probelari. Mashinamiz kraskalar 30-40% bor ekan. Kolonkalari bor mashinamizda. Alloh minasiz. Telefon nomeri aytib yuborasiz. 88lik 88lik 072 072 0703. 0703. Bo'lishi qancha qilib berasiz aka? Kelishaveramiz endi 2200 dan o'tib beramiz. Motor hadovi zo'r. Hamma motor hadovi yaxshi. 2200 dan o'tib berilar ekan. Aloqaga chiqsanglar bo'ladi. 98-yildagi Pico avtomobilimiz. Pullar bor. Kalitlar ham bo'lmagan. Motor hadovilari zo'r. Aybi yo'q. Yurib turishi Turishi ham yaxshi, korobkalarda ham yo'llanmagan ham qilinmagan ham karmizlar, unaqalar bo'ladi-yu. O zamon taylari ham. Chokilarni ko'rsatmayman mana. Orqa qismiga keladigan bo'lsak, zapas balonlarda balon ko'rishlar mumkin. Kraskalar qanaqa aka uni? Kraskalar. Kraska 35% bor xolos. 30-35% bor. Krilo kapotida bor ekan. Bunaqa shpaklovka ham bo'lgan, hali to'lagan hisobiga sepilgan. Telefon nomerini aytib yuborasiz. 93lik 93lik 497 497 78 18 78 18. Bo'lishi qancha qilib berasiz? 2000 91lik ikkinchi nomeri 600 25 31. 25 31. Ikkosidan bittasiga telefon qilib bemalol baraka qilishlari mumkin. 98 ishlab chiqarilgan Kiko'yimiz. Yurib turish propanlari bor. Propanlari bor. Yurib turishda muammo yo'q deb aytilyapti. Propan balonlari. Mashinamiz 2200 kami bor ekan. Chehol polilarda turibdi. Mashinamiz olasiz, minasiz. Bosib boradigan joyi Hoji aka. Mashinamiz bu ham chokilari chokida turibdi mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Obunachilarim, mashina o'ta go'zal hali aytganimdek. Minadigan mashina. Ikkosi bir xil nomer. 91lik 600 25 25 31 ga bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Ikkosini. 97-yilda ishlab chiqarilgan Kiko oq rangda. Kraskalari 30-40% bor, obunachilar. Mashinamiz polik chehollarda barlari bor. Mashinamiz motor ходовойлari zo'r. Motorda jinni ishi bor ekan. O'zinglar ustinglarga qildirib olasizlar. Jinni yog'yapti ekan mashinamiz. Balonlarni ham bir alishtirib olasizlar akalar. Bosib yuboradigan joyi. Telefon nomerini aytib yuborasiz aka. 97lik 97lik 994 994 11 86 11 86. Orqaga chizsanglar bo'ladi. Kamini qilib berishadi. Qancha deyapsiz aka? 1200 kami bor dedi. 1200 kami bor ekan. Endi o'tib beriladigan joyi bor. 2005-yil Nexia birimiz. Mashinamiz o'liklari bor. 2600 yurgan mashinamiz. Kraskalari toza deyilyapti. Ko'chgan joylari, ya'ni tekizilgan joylari bor. Minasiz, olasiz. Mashinamiz yangi balonlarda. Kim 5-yilda ishlab chiqargan mashina sostenasiga qaraganda ancha yaxshi turibdi. Turg'unatlarimiz ko'rishlar mumkin. Nexia bir yana bitta. Bunimiz 2006, motorlari zo'r, Kirilo kapotida, orqa eshigida kraskasi bor ekan. Mashinamiz probeglari 1225 ming yurgan. Mashinamiz go'zal holatda, polik chehollarda bor. Yoqqanini aloqaga chiqib olishlar mumkin obunachilar. Mashinamiz tik holatda turibdi, suvlar butun. Mashina. Buni telefon nomerini aytib yuborasiz. 91 600 600 40 36 40 36. Aloqaga chiqib, ikki Nexia 1, Nexia 2 ni bemalol gaplashishlari mumkin.